Do'stlar, hamma videoga abzor o'tganda aytadi-ku, bizdan ko'pchilik so'rayapti, u so'rayapti, bu so'rayapti. Bizdan esa hech kim so'ramayapti, shu sababli avtoholderlarimizni abzor qilishga qaror qildik. Sizlar bilan birgalikda avtoholderlarning eng sifatlisidan biri Mi kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilganini abzor qilamiz, birgalikda ko'ramiz. Buning narxi qimmat ekan deyishingiz mumkin. Da, narxi qimmatroq, lekin sifati narxini 100% oqlaydigan darajadagi avtoholder hisoblanadi. Avtoholderimizni o'zini ko'rishimiz mumkin. Chiroyli upakovkada, tekis, akkuratli solingan bo'ladi. Hamma joyi plyonkada bo'ladi. Mana avtoholderimizni o'zini ko'rishingiz mumkin. Og'irgina, sifatlisi bilinib turadi. Har doim bilib olinglar, yengil narsa hech qachon sifatli bo'lmaydi. Aksessuarlarni og'iri har doim sifatli, original kachisini bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin, holderimizni mamutida sensori bo'ladi. Bu sensor telefonni yoniga olib kelishingiz bilan mana bu ruchkalari ochiladi va telefonni qo'yishingiz bilan ruchkani o'zi ushlab oladi telefoningizni. Va mamutida LED podsvetkasi yonadi. Bu telefoningizni 20 watt kuchda quvvatlaydi. 20 watt bu degani juda ham tez. Telefoningizni bemalol to'ldirib beradi va agarda iPhone bo'lsa, telefoningiz akkumulyator protsentiga ta'sir qilmaydi. Ko'rishingiz mumkin, holderimizni orqa tomoni bu qotiriladigan qismi hisoblanadi. Mashinani saloniga, dizayniga juda ham chiroyli yarashadi. Holderimizni komplektatsiyasini ko'rishni davom etamiz. Komplektatsiyasida kabel chiqadi, 1 metrli kabel, ko'rishingiz mumkin, sifatlisi. Bir tomoni USB bo'lsa, bir tomoni Type-C hisoblanadi. Keyingi komplektida chiqadigani bu adapter, zaryadchik, galovkasi. Bu mashinani prikurivateliga tiqiladi. Mana ikkita vhodi bo'ladi. Быстрый зарядка, обычная зарядкасы бo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, sifatli, juda ham, dizayni ham chiroyli ishlab chiqarilgan. Keyingi detalimiz bu, ko'rishingiz mumkin, mashinaning tarpetkasiga yoki oynasiga yopishtiriladigan qismi hisoblanadi. Bu qismi polniy holderni ushlab turadigan vazifani bajaradi. Bu holderimizning ulanish kartasini chizib chiqadigan bo'lsak, birinchi bo'lib mana buni prikurivateliga qo'yamiz. Keyin mana buni xohlagan joyiga, mashinaning qismiga yopishtirib, bunga holderni qotiriladi. Holder qotirilib, prikurivatel orqali mana bu kabel orqali ulab qo'yasiz. Bo'ldi, telefoningizni qo'yasizlar, shu ruchkasi ushlab oladi, zaryadga qilishi boshlaydi, tez zaryadga qilib beradi va sifatli qilib beradi. Bularning hammasiga biz tomonidan garantiya beramiz. O'zbekistonga bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Bemalol buyurtma berishingiz mumkin.